Aholi xavfsizligini ta'minlash, xonadonlar va ijtimoiy obyektlarda yong'in hamda boshqa favqulodda vaziyatlarning oldini olish maqsadida Samarqand viloyatida Xavfsiz xonadon oyligi doirasida keng qamrovli profilaktik tadbirlar davom ettirilmoqda. Navbatdagi tadbirlar Toyloq va Jomboy tumanlarida o'tkazildi. Profilaktik tadbirlar davomida yong'inlar, havo gaz aralashmasining chaqnashi hamda is gazdan zaharlanish holatlarining oldini olish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Tadbirlar jarayonida favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan aholi o'rtasida tushuntirish va targ'ibot ishlari tizimli ravishda olib borildi. Tekshiruvlar davomida elektr simlari holati, gaz qurilmalaridan foydalanish qoidalariga rioya etilishi hamda yong'in xavfsizligi talablariga amal qilinishi o'rganildi. Aholiga elektr va gaz jihozlaridan to'g'ri foydalanish, nosoz qurilmalardan foydalanmaslik, isitish moslamalarini nazoratsiz qoldirmaslik bo'yicha atroflicha tushuntirishlar berildi. Navbatdagi profilaktik tadbirlar Toyloq tumani hududidagi savdo bozorlarida tashkil etildi. Tadbirlar davomida sotuvchi va xaridorlarga yong'in xavfsizligi qoidalari, birlamchi yong'in o'chirish vositalaridan foydalanish tartibi hamda favqulodda vaziyatlarning oldini olish choralari yuzasidan amaliy ko'rsatmalar berildi. Mahallaboy, xonadonboy ishlar tashkillashtirib, fuqarolarga ko'nikmalar hosil qilinib borilmoqda. Hozir qizil, sariq va yashil mahallalarga bo'linib olinib, asosan profilaktik ishlarimizda qizil mahallalarga berilib, xonadonboy ishlar olib borilyapti. Profilaktik tadbirlar doirasida davolash maskanlari va maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ham tushuntirish ishlari olib borildi. Muassasa xodimlariga favqulodda vaziyatlarning oldini olish, yong'in xavfsizligi qoidalariga qat'iy rioya etish bo'yicha amaliy tavsiyalar berildi. Shuningdek, ushbu muassasalarning mavsumiy tayyorgarlik holati o'rganilib, aniqlangan kamchiliklar yuzasidan mas'ullarga aniq ko'rsatmalar berildi.